Endi bu yerdan kirasizlar. Aha. Холл. Mana shu yerda холл, да. Oo. Biz национальный stilda qilganmiz, a. Buni Chiroyli bo'libdi. Modaga kiryapti biz ham o'zimizni mana shunaqa stillarni, такой Да. аккуратный. Aynan mana shu joy mani e'tiborimni tortgan. Mana shu joy menga rosa yoqdi, chunki bilasiz, mani xo'jayinim Belorussiyadan kelgan inson, shu uchun albatta mana shu национальный qanaqadir joylarimiz yoqadilar. Xo'jayinimga shu uchun: "Voy, смотри, как здесь красиво, в национальном стиле есть уголок", То есть deganimda. Yoqdi Arslonga? Да, albatta xo'jayinimga yoqdi, chunki biz xo'jayinimsiz hech narsa qilmaymiz, a. "Mana bu bo'lmaydi uchastka, ani bo'lmaydi, bu yaxshi qurilmagan, u bunaqa qilinmagan", deb rosa urishdilar man bilan. Hamma yoq золото, золото, золото. Yoqmaydi bunaqa золото, золото. Shu uchun mana bunaqa скромный roq, lekin необычный dizaynda olingan Zo'r uy bo'libdi. bo'ldi, да.